Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Xayrli kun. Bugun 20-mart 3-oy 2025-yil chorak asr. Hozir men sizlarga bir vaziyatni aytmoqchiman. Ushbu darsni eshitayotgan tegishli o'rin xodimlari, tegishli shifokorlar, tegishli mansabdor shaxslar va tegishli fuqarolar. Sizlarga shularni aytmoqchimanki, men inson bo'lib, vatandoshingiz bo'lib, fuqaro bo'lib, huquqimdan kelib chiqib, bor yo'g'i ariza yozgan edim. Jinoyat ishlari bo'yicha Yangiyo'l tuman sud raisiga 14-fevral 2-oy 2025-yili ariza yozgan edim. Va arizamni 18-fevral 2-oy 2025-yili Jinoyat ishlari bo'yicha Yangiyo'l tuman sud devonxonasi xodimi R. Faxriddinov imzolab olgan edi, muhrlab. Va menga qarangki 26-fevral kuni qo'ng'iroq bo'ldi 2025-yili. Ushbu arizamni kassatsiya tartibida ko'rishga kirishdi bular, yo tavba. Va qarangki, oxir-oqibat ushbu arizam kassatsiya tartibida ko'rilishi uchun jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent viloyat sudiga yetkazildi. Jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent viloyat sudi raisi yoki bironta bir xodimi ularga tushuntirmagan shekilli, birgalikda bir zakaz sud qilmoqchi bo'lganmi bular meni qayta jinnixonaga tiqish uchun. Kassatsiya tartibida ko'rish uchun sudni kuni belgilanib, meni 19-mart 3-oy 2025-yilga sudga chaqirdi qo'ng'iroq orqali. Hozir ushbu holatlar bo'yicha men ba'zi zaftlarni sizlarga eshittiraman. Sizlar ham eshitib guvoh bo'ling. Ona vatanimiz O'zbekiston Respublikasida inson huquqlari, hurmati, murojaati qanday ahvoldaligini, yana bir marta aytaman, qanday ahvoldaligini qarangizlar.